Assalomu alaykum. Bu galgi dersimizde sizler bilan 3D grafika dasturlari yordamida tayyorlangan 3D modellarni kompoz qilishni ko'rib chiqamiz. Xabaringiz bo'lsa, 3D dasturlarda modellarni har xil kanallarda render qilib olishadi. Buning asosiy sababi renderdan keyin bu kanallar yordamida istalgan natijaga keltirish yoki har xil o'zgartirishlar kiritish uchun demek ameliyatta kılıp kursatıp barama. Demek başladı bu yana ameliyatta kurup çıkamız. Birinci navbette dasturumuzu kirib alamız. Kireli render kanallarını op kirib alışımız kirib alad. Hop. Hani kurup durgenizdik. Bizde 3D modelini tayyor harxil kanallarda render kılınan rasimleri durubdu. Bu yerde oddiy hiç qanday qo'shimcha kanallar qo'shilmagan RGB render rasimlar. Va yana ko'radigan bo'lsak, bu yerda ham bir qancha folderlar bor. Xo'p, ularning nomlaridan ham bilsak bo'ladi. Bu barcha rasmlar V-Ray render dvigatelida tayyorlangan. V-Ray render engine deyiladi. Tarjima qilganimizda render dvigatel deb ataladi. Xo'p, V-Rayda asosan effect result kanalini ham qo'shib qo'yadi. Buning ichiga kiradigan bo'lsak, mana bu rasmlar bilan bir xil desa ham bo'ladi. Bu qo'shimcha oldidagi folder nomlari bilan tanishib chiqadigan bo'lsak, ekstra tekstura V-Ray 4. Buni ichiga kirib ko'ramiz va bu yerdagi rasmni yaxshiroq qarab ko'ramiz. Mana qaraganimizda oq-qora rangdan iborat tasvir turibdi. Bu nima? Bu boshqa 3D grafika dasturlarida ambient occlusion deb yuritiladi. V-Ray buni V-Ray 4 deb eksport qiladi. Xo'p, bu oq-qora rasm nimaga xizmat qiladi? Bu sahnamizdagi barcha obyektlarni bir-biriga yaqin turganda hosil bo'ladigan soyalardir. Ko'radigan bo'lsak, mana ko'zlari bilan yuz terisini bir-biriga yaqin turgan joylari va qoshlari, sochlari bir-biriga juda yaqin va o'zidan soya hosil qiladi. Mana ko'ylaklarda ko'rishimiz mumkin. Mana bu shkaf bilan devorni o'rtasida ham ko'rishimiz mumkin. Va hamma joyda shunday bir-biriga yaqin bo'lgan jismlarda soya hosil qiladi, shuni ko'rishimiz mumkin. Xo'p, bu bilan yetarlicha tanishib oldik. 3-chi folder nomi V-Ray Backlight Select. Render qilganda bir nechta lightlar bilan, ya'ni yorug'liklar bilan render qilib berishadi. Istalganini, kerakli bo'lganini olib kirib, kompozda ishlatamiz. Bu yerda aynan backlight deb yozilmaydi. Renderchilar kompozerlarga oson bo'lish uchun ba'zi lightlarni nomlab qo'yishgan, adashib ketmaslik uchun. Backlight ya'ni orqadagi yorug'lik. Kirib ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, xonani orqa tomoni yaxshi yoritilgan bolaga nisbatan. Xo'p, tushunarli. Chiqamiz. Dome light. Bu ham yorug'lik, faqat boshqa tomondan. Mana ko'rganimizdek, bu adashmasam tashqaridan kirayotgan yorug'lik. Xo'p, bundan keyin V-Ray Global Illumination. Global Illumination nima? Global Illumination bu tashqaridan tushgan yorug'lik biror jismga tegib, undan sinib qaytganiga aytiladi. Mana ko'rishimiz mumkin. Yorug'lik tushyapti, qaysi tomondan bo'lsa ham. Mana bu ko'ylaklari bir-biriga yaqin turgan joy. Ko'ylak yaltiroq bo'lsa, yorug'lik tushadi, sinadi va bu tomoniga tegadi. Bu tomoniga tushadi, bu tomonga o'tib ketadi. Bu yerda ko'p sinishlar natijasida ko'proq yorug'lik hosil bo'lgan. Mana bu yerlarda ko'rishimiz mumkin. Va mana orqadagi rasm romlarida ham ko'rishimiz mumkin. Ko'proq yaltiroq jismlarda sinishlik darajasi kuchli bo'ladi va o'sha burchaklarda yorug'lik sinishi global illumination ko'proq ko'rinishi mumkin ko'zimizga. Ko'zida hech narsa yo'qligining sababi ko'z nurni qaytarmaydi, ya'ni o'ziga qabul qilib oladi. Xo'p. Keyingisi V-Ray lighting. Bu ham lighting kanallardan biri. Xo'p, V-Ray middle light select. Xo'p, bu o'rta light ekan, buni tushundik. Reflection. Reflectionga kiramiz, hamda ko'rishimiz mumkin. Reflection bu yaltirash.
Ko'rib turganimizdek, partani usti juda yaltiroq. Xester miqdorida odam terisi ham yaltiraydi. Buni ko'rib turishimiz mumkin. Xonadagi gulimizning barglari ko'proq yaltirashga moyilligi bor. Xo'p, keyingi kanalimiz refraction. Reflection, refraction. Farqi yo'q deb tuyuladi, ammo bor. Kirib ko'ramiz. Ko'radigan bo'lsak, bu yerda faqat ko'zlarni ko'rishimiz mumkin. Refraction bu nima? Reflectiondan nima farqi bor? Reflectionni ko'zgu deb tasavvur qilsak, yorug'lik boradi va qaytadi, faqat yaltiraydi xolos, aksini qaytaradi. Refraction esa bu oyna deb tasavvur qilamiz. Qanchadir miqdorda aks ham bor va yorug'lik undan qanchadir miqdorda sinadi va qanchadir miqdori narigi tomonga o'tib ketadi. Ko'zga ham e'tibor berib qarasanglar, ham aks qaytaradi, ham ko'zning ichini ko'rishimiz mumkin. Bu refractionga misol. Xo'p, keyingi kanal bilan tanishib o'tamiz. Specular. Buni kirib ko'radigan bo'lsak, mana bu ham refractionga o'xshaydi, ammo biroz farq qiladi. Reflection bilan specularni farqi, reflectionda atrofdagi jismlarni ham aksini ko'rsatsa, specularda faqat yorug'likdan qaytgan aksinigina ko'rsatadi. Mana faqat sochlarda bu narsa ko'proq bilinadi. Yorug'lik tushgan va o'shani aksini qaytaryapti. Yorug'likdan aksi ko'proq qaytyapti. Keyingi kanalga o'tamiz. Buyuray SSS. Hop, kiradigan bo'lsak. Odam terilarini ko'rishimiz mumkin rasmda. SSS kanal odam terisidagi ma'lumotlarni o'z ichiga oladi. Uning yorug'lik o'tkazishligi, shaffofligi va shu kabi boshqa. Bularni yana amaliyotda ishlatayotganimizda yana bir guvohi bo'lamiz. Va oxirgi kanal bu ZDEP. Bu nima? Kirib ko'radigan bo'lsak, rasmimiz oq va qoradan tashkil topgan. Bu kanalda sahnamizni perspektivasi aks etgan, ya'ni uzoqdagi jismlar qoraroq rangda, mana ko'rib turishimiz mumkin, uzoqdagi xonaning oxiridagi devor qoraroq. Rasmda eng qora joy va eng uzoq joy devor va oppoq turgan bizni personajimiz va kameraga eng yaqin turgan jism. Bu oq qora rasm orqali bizga xona perspektivasini sezish imkoniyatini beradi. Xo'p, endi bu kanallarni birin-ketin dasturimizga olib kirib, kompoz qilishni boshlaymiz. Birinchi Ritnoto orqali bizning asosiy RGB kanalimizga olib kirib olamiz. Open va viewerga ulaymiz. Va ko'rib turishimiz mumkin, bizda hech qanday effektlar berilmagan asosiy kanal. Proyektimizni sozlamalarini to'g'rilab olamiz. Birinchi navbatda S harfini bosib, full size formatni o'zgartirib qo'yamiz. HD 1080 ga. Bu yerda frame rate 57 ta, to'g'ri. Va ishimizni davom ettiramiz. Play bosib ko'ra olamiz. Hammasi joyida. Xo'p, endi ketma-ketlikda kanallarimizni ulashni boshlaymiz. Ritnot orqali yana oynamizni ochib olamiz va o'zimizga kerakli bo'lgan kanallardan o'kirishni boshlaymiz. Bu yerda hamma kanallarni biz ishlatmaymiz. Bular nima uchun? Har xil holatlar uchun har ehtimolga qarshi render qilingan. Agar hamma kanalni render qilinmagan holatda bizga misol uchun qaysidir light pass kerak bo'ladigan bo'lsa, biz u sahnani yana o'sha 3D dasturda ochib, o'sha sahnani topib, yana o'zimizga kerakli kanalni render qilish uchun ko'p vaqtimiz ketadi. Bu bizga noqulaylik tug'diradi. Shuning uchun bir vaqtda kerakli hamma kanallarni render qilib olish kerak. Xo'p. Hozir bizga V-Ray 4 kanali kerak bo'ladi. Ya'ni Embed Occlusion. Xo'p, viewer orqali ko'rib olamiz. Bunda ham bir xil animatsiya. Xo'p, buni qanday ulaymiz? Viewerni original kanalimizga ulaymiz hamda buni har doim ishlatib kelgan merge node orqali bir-biriga bog'lab kelamiz. A yo'nalishda yangi kanalimizga ulaymiz.
va ko'radigan bo'lsak, bizning original render kanalimiz ko'rinmay qoladi. Bu yerda merge node'ni parametrlardan operation bo'limini over emas, multiply bo'limiga o'tkazib qo'yamiz. Multiply rasmdagi oq ma'lumotlarni olib tashlaydi. Endi ko'radigan bo'lsak, bizning videoyimizda soyalar juda ham kuchli bo'lib ketdi. Ularni tozalashimiz kerak. Merge node parametrlardan mix bo'limini ozroq qaytaramiz o'zimizga kerakli holatga kelguncha. Va merge node'ni tanlagan holatda D tugmachasini bosib natijani solishtirib ko'rishimiz mumkin. Bu soyalar bilan, bu soyasiz. Soyalarni ko'paytiradigan bo'lsak, personajimizning yuzida soya ko'payib ketyapti. Buni roto node yordamida kesib, kuchini alohida kamaytirib olishimiz mumkin. Hozircha qolgan kanallarni qo'shishni davom ettiramiz. Red node orqali keyingi kanalni o'pishamiz. Reflection tanlaymiz. Open tugmasini bosamiz. Hamda bizga yana merge node kerak bo'ladi. Mana bu yerda bundan oldin qo'shgan ikkala kanalimiz ham ko'rinmay qoldi. Bu yerda yana merge parametrlardan operation bo'limini multiply emas, bu safar screen qilamiz. Screen rasmdagi qora ma'lumotlarni o'chirib tashlaydi. Bizga qolgan ma'lumotlar qoladi. Buni ham merge node'ni ustiga bosgan holda D tugmachasini bosib farqini ko'rib olishimiz mumkin. Mana partani mana bu yerga e'tibor qaratsanglar, yaltirash sezildi anchagina. Mana personajimiz yuzlarida ham bilindi. Buni ham mix bo'limidan o'zimizga kerakli holatga keltirib olamiz. Xo'p, navbatdagi kanalni o'pishamiz. Specular kanalini olib tushamiz va tartib bo'yicha bir xil ketma-ketlikda nodlar bilan ulaymiz. Bunda ham merge parametrlarini screenga o'tkazib olamiz va farqini solishtirsak, mana ko'proq soslarda bilish mumkin. Mana partalarda aks qaytyapti, yorug'likning aksi ko'proq sochida qaytyapti. Mana borgan sari videoyimiz sifati ortib boryapti. Hop, navbatdagi kanal Refraction. Bu kanalimizda ham atrof qora va bizga kerakli joy oq rangda. Demak, bizga qora rang kerak emas. Shuning uchun screen bo'limini yana tanlaymiz. Ko'rib turganimizdek, qora rang olib tashlandi. Faqat bizga kerakli joy mana ko'zini o'ziga ta'sir qildi. Buni ham mix yordamida o'zimizga kerakli holatga keltirib olamiz. Farqini tekshirib ko'ramiz. Ozgina qaytaramiz. Yaxshi. Davom etamiz. Global Illumination kanalini ham import qilib olamiz. Va merge node orqali buni ham ulaymiz. Va ko'radigan bo'lsak, farqni sahnamiz anchagina yorishdi. Lekin bu hozirroq ortiqchalik qiladi. Buni ham mix yordamida orqaroqqa qaytarib, farqini solishtirib ko'ramiz. Yana biroz qaytaramiz. Modeldagi soyalar yo'q bo'lib ketib qolyapti. Shuning uchun me'yorda beramiz. Shu ham yetarli. Juda yaxshi. Davom etamiz. Navbatdagi kanalimiz Vray SSS kanali, ya'ni terini ma'lumotlari. Merge node bilan ulaymiz. Bu yerda ham bizga qora ma'lumotlar kerak emas, shuning uchun overni screen almashtiramiz.
hamda farqini ko'rib olamiz. Asosan mana yuzida kuzatganimizdek juda ham yorqin bo'lib ketgan, mana qo'liga e'tibor beradigan bo'lsak, o'zidan nur taratayotgandek ko'rinyapti. Bu to'g'ri kelmaydi. Yana biroz surib olamiz, biz farqini solishtirib ko'ramiz. Yetarli. Yaxshi. Davom etamiz. Rednot orqali keyingi qadamni olib chiqamiz. Xo'p, domlightni olib chiqib ko'ramiz. Bu yerda ham screen bo'limiga o'tamiz va farqini solishtirib ko'ramiz. E'tibor bersak, o'ng tomonda ko'proq yorug'lik. Bu tomonda oyna bor. Oynadan tushayotgan yorug'lik ko'proq ta'sir qilyapti. Buni farqini yaxshiroq bilish uchun Light Select bo'limini kanalini pastroqqa tushirib, undan oxirgi mo'rjimizdan oldin Color Correct nodini olib chiqamiz. Hamda Gain bo'limini chaproqqa suramiz. Va ko'rib turganimizdek, bizda videoyimiz qorong'ulashdi. Agarda biz Light kanalimizni nusxalab, ya'ni Ctrl-C, Ctrl-V tugmasini bosish orqali ko'paytirib, yana ketidan qo'shadigan bo'lsak, farqni yana ham yaqqol sezishimiz mumkin. Kanalimizdan keyin grade nodini olib chiqib, gain bo'limini ko'tarsak, yana ham darajasini ko'tarib beradi. Xo'p, lekin bular bizga kerak emas. O'chirib yuboramiz. Color correct ham kerak emas. Va bizga kerakli oxirgi kanalni olib tushamiz. Red node orqali Z Depth kanali. Bu kanal orqali biz fokusni kerakli qismga qaratishimiz mumkin. Ya'ni personajimiz tiniq bo'ladi, orqaroqdagi obyektlar xiralashadi. Lekin bu kanalni merge nodi bilan ulamaymiz. Bizga copy node kerak bo'ladi. Copy node'ni oxirgi merge'imizga B yo'nalishini ulaymiz. A yo'nalishda esa ZDEP kanalimizga. Hamda endi tab tugmasini bosgan holatda Z defocus nodini olib chiqamiz. Mana image bo'limi avtomatik tarzda ulanib tushdi dasturimizga. Sababi copy node faol holatda edi. Agar hech narsa talanmagan holatda yozadigan bo'lsak, kursorimiz turgan joyiga tushadi. Hop. Image bo'limini copy node'ga ulaymiz hamda viewer'ni defocus node'imizga ulaymiz. Zdeps kanalini kompyuter hisoblashga qiynaladi va shuning uchun kompyuterimiz ozgina qotadi. Mana endi ko'rib turganimizdek, hamma joyni xiralashtirib qo'ydi. Endi buni sozlashimiz kerak. Z defocus node parametrlarini ochamiz. Va viewer oynamizga qarasak, mana bu yerda focal point degan nuqta paydo bo'ldi. Buni ushlagan holda bizga tiniq bo'lishi kerak bo'lgan joyga borib qo'yamiz. Copy node'ning parametrlarini ochib, buni ham sozlab olishimiz kerak. Bu yerda birinchi bo'lim RGB alfa turibdi. Buni RGB red bo'limiga olib o'tamiz hamda 2 bo'limini depth Z bo'limiga o'tkazib qo'yamiz. Bizda xiralashni kuchaytirib berdi. Va buni yana Z defocus nodi orqali sozlab olamiz. Nuqtani o'zimizga kerakli joyga olib o'tamiz hamda sozlamalarni o'zimizga kerakli holatga keltirib olamiz. Size bo'limini o'ng tomonga yurgizadigan bo'lsak, xiralashish darajasi kuchayganini sezamiz.
Mana shu yetarli. Depth of field bo'limi uzoqdagi jismni xiralashishini belgilab beradi. Buni qanchalik ko'tarsak, shunchalik uzoqdagi masofa xiralashishni boshlaydi. Mana ko'rib turganimizdek, rasmlar oldingidek xira emas. Bu nol holatida turgani ma'qul va ishimiz so'ngida oxirgi natijani solishtirib ko'ramiz. Boshidagi holat bilan. Buni nusxalab olamiz bu tomonga. Hamda 2 raqamini bosish orqali buni tanlangan holda 2 raqamini bossak, bu oldingi holat. Boshdagi original footage'imiz. Kontrol bilan nuqta tushirib olamiz. Tartibli ishlash kerak. Bularni belgilab, tab tugmasi bilan backdrop deb yozadigan bo'lsak, mana bir papka qilib berdi. Bizdan keyin bu proyektni kimdir ishlasa, tushunarli va oson bo'ladi. Bu yerga yozib qo'yamiz. Channels. Mana ko'rib turganingizdek, katta harflar bilan nimaligi yozildi. Va viewer'ni bosamiz, unda 1-2 raqamlari orqali farqni ko'ramiz. Bu kompozitimizdan so'ng holat, bu original holat. Sochlariga e'tibor beramiz. Yuzlariga, atrofdagi narsalarga. Ko'zlarga, bu original holat, bu esa kompozdan keyingi holat. Akslar, soyalar, hamma-hammasi yig'ilib bizga ajoyib natijani chiqarib beradi. Shu yerda bu darsimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Xayr, salomat bo'ling.